5 tashabbus olimpiadasi umummilliy harakatiga aylanmoqda. Buxoro davlat universiteti sport o'yingohida 5 tashabbus olimpiadasi musobaqasining rasmiy ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Hududlar sharafini final bosqichida himoya qiladigan jamoalar yana bir nuqtada jamlanishdi. Buxoro viloyatida 5 tashabbus olimpiadasi doirasida voleybol sport turi bo'yicha oliy ta'lim muassasalari o'rtasida tashkil etilgan musobaqa bahslarga boy bo'ldi. Turli viloyatlardan kelgan qatnashchilar o'yinda bor mahoratini namoyon etishdi. Aynan ushbu musobaqada Buxoro viloyatining o'zidan Buxoro davlat universiteti jamoasi ishtirok etdi. O'z do'stlari bilan g'olib bo'lish tarafdori bo'lgan ishtirokchilar ushbu bahslarni uzoq kutishgan edi. Biz Jizzax viloyatidan tashrif buyurdik. Bir oy tinrovka qildik, zbor bo'ldi. Bu yerga kelguncha biz ham ikkita bosqichdan o'tdik. Oson bo'lmadi. Birinchi o'yin Xorazm viloyati bilan bo'ldi. Yutdik 2-0 hisobda. Ikkinchi o'yinimiz Buxoro viloyati bilan bo'ldi. 2-0 hisobda yutkazib qo'ydik. Bugun Samarqand viloyati bilan o'ynaymiz. Yaxshi o'yin ko'rsatamiz degan niyatdamiz. Voleybol musobaqasining respublika final bosqichida kuch sinashgan jamoalarning qayd etgan natijalari hakamlar hay'ati tomonidan baholanib borildi. Natijalarga asoslanib, 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rinlarni qo'lga kiritgan jamoalar aniqlandi hamda ularga qimmatbaho sovg'alar, medal va diplom topshirildi. Mahallalarda istiqomat qiluvchi xotin-qizlar o'rtasida sportni ommalashtirish, ayniqsa sog'lom turmush tarzini qaror toptirish, ular orasida gimnastrada sportini yanada ommalashtirish maqsadida 5 tashabbus olimpiadasi doirasida tashkil etilgan gimnastrada sport yo'nalishi bo'yicha viloyat musobaqasida tuman shaharlardan g'olib bo'lgan jami 12 ta jamoa ishtirok etmoqda. 5 tashabbus olimpiadasi maqsadi chekka-chekka hududdagi yoshlarimizni o'zini faoliyatini Buxoro viloyati yoshlar ishlari agentligi mas'ullari tomonidan viloyat bosqichiga yetib kelgan ishtirokchilar qutlanib, musobaqaga start berildi. Gimnastrada bo'yicha viloyat bosqichi bo'lib o'tmoqda. Bu musobaqada 12 ta tumandan jamoalar kelganlar, 14 yoshdan 30 yoshgacha. Birinchi o'rinni qo'lga kiritganlar respublika bosqichiga yo'llanma oladilar. Rang-barang jarayonlarga boy tarzda o'tgan gimnastrada musobaqasida har bir chiqishlar o'ziga xosligi bilan ajralib turdi. Asosiysi mazkur sportda havaskorlar bo'lgan xotin-qizlarning faolligini kuzatish mumkin edi. Men Buxoro davlat universiteti chet tillar fakulteti o'quvchisi bo'laman. Men yoshligimdan sportga qiziqqanim tufayli bugun shu yerda turibman. Men sportning gimnastika turi bo'yicha juda ham ko'p qiziqaman. 2 oy davomida tayyorlandik shu musobaqada. Bugun mana shahar bosqichida yutib, shu yerda turibmiz. Bugun g'oliblik uchun kurashishga harakat qilamiz jamoamiz bilan birgalikda. Har bir chiqishlar professional hakamlar jamoasi tomonidan baholab borildi. Musobaqaning viloyat bosqichida g'olib bo'lgan eng kuchli jamoa respublika bosqichida ishtirok etadi.